She'r aytishlarimni juda ko'pchilik sog'ingan ko'rinadi. Oldingi videoda ko'pchilik singil haqida she'r so'rashibdi. Nima ham derdik, bu videomiz singillar uchun bo'ladi. She'rni oxirigacha eshiting. Agarda ovozim yoqadigan bo'lsa, bir dona like. She'rning ma'nosi yoqadigan bo'lsa, kommentariyada baholab, mehnatimni qadrlagan holda esa bir dona obuna bo'lib qo'ysangiz, 40 mingta bo'lishimizga oz qoldi. Oldindan hammaga katta rahmat. Keyin she'r nima haqida bo'lishini kommentariyada kutaman. Qanunda boshladik. Singil desam singil jonim, singillardan o'zasan. Yo'qlamasa hech kim meni aka deb faqat bir sen yozasan. Nega menda bunday singil borligini bilolmayman. Duo demang yaqinlarim, men bechora bunday duo qila olmayman. Kelgin singlim kelishuvda bir ish boshlab, bunday singil sirlarini boshqalarga aytaylik. Videomizni aka singillarga tashlab, birgalikda bolalikka qaytaylik. Yig'loqova yig'lamasdan jim akangga aytib ber. O'zing kabi qizlar bo'lsa, akangga ham 2-3 ta topib ber. Singlim bor, meni